Bering. Voy, ovqat ham qilasanmi o'zing? Ha? Man parqa beraymi, mastavami? O'zim o'rgilib ketay. Menga baribir bolam, senga nima oson bo'lsa, o'shani qila qol. Bo'ldi. Baribir ham hamma ovqatlaring shirin chiqadi. Hozir tushaman. Voy, yoqdimi senga? Sen katta bo'lsang, senga ham xuddi shunaqa narsalarni olib beramiz. Kiyintiramiz, xo'p? Xo'p. E, sen nima qilyapsan bu yerda? Sen ketmadingmi? Opam qani? Hozir kelarkanlar. Menga qara, sen hazillashyapsanmi men bilan? Hazillashayotganim yo'q. Mazam bo'lmadi. Skoriy chaqirdik. Obbo, boshlandimi yana? Skoriy homiladorsiz dedi. E, menga qara, skoriy nimalar demaydi? Ertagini boribchi boshqasiga aytgin, xo'pmi? Men nima yosh bolaga o'xshaymanmi senga? Menga uylanaman dedingiz-u. Ha, uylanyapman. Faqat senga emas. Tez kunda to'yim. Menchi? Meni hayotim nima bo'ladi? Siz emasmidi shu uyga olib kelgan? Ha, Siz emasmi menga uylanaman degan? olib kelsa kelaveradimi? Ayb o'zingda. Endi ne bunaqa gerdayapsan o'zingchi? Siz aybdorsiz, siz aybdorsiz deb. Bu gunoh hal qiling. Opangizni yuboring. Menga uylanasiz, tushundingizmi? Yo'q, e. Men seni tanimayman. Hali shunaqami? Hmm? Senga aytdim, men uylanyapman. Shunaqa. Hmm? Mayli. O'zingizdan ko'ring. Dadamga o'zingiz javob berasiz. Bu ham endi muammo. Yaxshimisiz? Dodangiz uydamilar? Namuncha kelaverasizlar? A? Endi men ham sizni yaxshi ko'rganimdan kelganim yo'q. Dodangizlarda ishim bor edi. Dodam yo'q.